Assalomu alaykum barchaga. Mana bugun biz Changsha shahridagi Zumilion zavodidamiz. Bu yangi zavodi. Именно shu avtokran ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan katta zavod. Bugun biz sizlarga обзор qilib beradigan texnikamiz bu 130 tonnalik Zumilion avtokrani. Buni стрела si 7 talik bo'ladi. 7 talik стрела. Общий вылет da 70 metr. Buni мост lari bor yo'g'i 4 мост lik. Bu bilan 70 tonnalik avtokranlarni orasi bor yo'g'i 50 santimetrga farq qiladi uzunligida. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu ZTC 130 VS 7-1 model. Oldida katta balon размер qo'yadi. 385 ga 95 R25. Tepa operator xonasi. Ha, так, bu yoqqa ixcham bo'lishi uchun oyoq qo'yishga, bu yerda ham oyoq qo'yib chiqishga mo'ljallangan joyi bor va silindri bor. Bu tepaga va pastga ko'tarilib tushirishi uchun. Так, bu avtokranimizni toshga keladigan bo'lsak, 37 tonna toshi bor buni. Hozir bu yerda emas, toshlari отдельно bu boradi. Xo'sh, ko'rishlaringiz mumkin. Напор lapalari 4 мост lik 130 tonnalik kran. Haqiqiy zavoddan orqalari подушка da. Поворотный круг lari ikkitadan reduktordan qo'yilgan. Tepadagi orqadagi barabanni reduktorlari esa Linde reduktorlari qo'yilgan. Lindeni ko'p kishi biladi. Bu Yevropa brendi. Juda ham zo'r. Гидравлический бачок. Bu avtokranimiz bu yerdagi poligonda sinovdan o'tib, уже tayyor holatda turibdi. Yana bir ikkita bajarilishi kerak bo'lgan narsalari qoldi. Xudo xohlasa, o'sha ishlar bajarilgandan keyin bu avtokranimiz yo'lga chiqadi. O'zbekistonga qarab boradi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol Chindan Group korxonasiga murojaat qilishlaringiz mumkin. Chindan Group korxonasi bu Zumilion avtokranlarini, o'sha Zumilion texnikalarini rasmiy dileri. Sizlarga ham eng arzon narxda tezda yetkazib beramiz va ana shunaqa eng chiroyli modellarni sizlarga tanlashga ham yordam beramiz. Masalan, bizada boshqalarga qaraganda специалист, haqiqiy professionallar maslahatini beramiz. Kimga shunaqa 130 tonnalik va boshqa tonnajdagi avtokranlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Chindan Group sizlarga faqat eng zo'rini maslahat beradi, tavsiya beradi va yetkazib beradi. Va kafolatlangan muddatlarda kafolatlangan texnikalarni bizdan xarid qilishingiz mumkin. Chindan Group hamisha siz bilan.